darvozani o'zgarishida narxi farqlanmaydi. Assalomu alaykum hammaga. Navbatdagi manzilimiz Andijon viloyati, Andijon shahrida bo'ldi. Bu joyga 25-yilda, 26-yilda ham trenddan tushmayotgan shu taraffasan darvozamiz ustanovkasini yakunladik. Darvozamizni qisqacha video obzor qilib beramiz. Darvozamiz razmeri eniga 380, balandligi ham 380 bo'lgan. Ikki yonida 30 sent, tepada 40 sent aylana obnalchkasi bor. Darvozamizning общий razmeri 440 ga 420 bo'lgan. Shu obnalchkalar bilan общий hisoblaganda. Bunga ishlagan materiallar yondorlari 10 ga 10 burs. Taglari 10 lik shivellar. Ichidagi qovurg'a profillari polni 6 ga 4 da qalinida bo'lgan. Listlari 1.8 2 qavat. Darvoza shumka qilingan. Bunga ishlagan hamma mayda kvadratlar ham qalin stenada ishlagan. Bu joylari karniz. Shu listda gipkada shu karniz holatda bukib, bu joylariga qo'yilgan. Darvozamizni kraskasiga kelsak, avtomobilni devo kraska, avtomobilni lak. Bu glansiy holatda bo'ldi. Darvozamizni obnalchkalari ham shu ozgina remont borligiga salafanlarni olmadik. O'zi nihoyatda chiroyli chiqqan obnalchkalari ham. Tepasini ochiq holatda skvoznak qilib berdik shu lazer gulda. Agar kimgadir buni yopiq holatda deysa, tepasini yopiq holatda ham qilib beramiz. Bu shobada aylanish uchun ochiq holatda qolsin deyishdi. Darvozamiz to'la 380 ga 380 ikkita qanot ochiladi tepagacha. Katta mashina kirishini hisobiga olindi. Kimgadir kichikroq holatda tepasida ochilmaydigan joy tahya qilib berilsa ham tepada ochiq qilib berilaveradi. Darvozamizga o'ziga yarashgan 4 ga 4 profildan soplanib qo'yib berganmiz. Bu ustidagi yaltiroqlari qora nerjeveyka. Darvozamizga Zuber firmasini original zamogidan qo'yib berganmiz. Darvozamiz nihoyatda yengil ochilib yopiladi. Darvozamiz endi orqa tomonlarini ham ko'rinishi oshqo mashinalar katta qanotlarda 3 tadan bo'lgan, и pachimlili bo'lgan. Har doimgidek sentr zamok. Darvozamizning narxiga kelsak, darvozamizni 1 kvadrat metri 1.100.000 dan 1.400.000 so'mgacha tayyorlanadi. Shu internetda narxlarni raqobati juda kuchayib ketdi. Ko'p muhokamalarga sabab bo'lyapti. Biz o'zimizga ham telefon qilishyapti. Narx juda ko'p muhokama bo'lyapti. Darvozani o'zgarishida narxi farqlanmaydi. Buni faqat narxini hamma bilish kerak. Mana listi, profili, mana kichkina profil, shivellar, yondor profil, shularni qalin parashligida, stenasida farqi bo'ladi narxi. Ko'rinishida 1.100.000 ham shu holatda chiqadi, 1.400.000 ham. Faqat shu temir detallarni qalin parashligida narx-navo o'zgaradi. Bu darvozaning yonidagi obnalchkalari ham darvozaning narxi bilan bir xil kvadratga yuradi. Shu ikki yonida 30 sent, tepada 40 sent. Kimgadir kattaroq, kimgadir kichikroq holatda yasash kerak bo'lsa, u klientlarni xohishlariga qarab bajariladi. Bu darvozamizni 1 kvadrat metrini 1.300.000 so'mdan shu joyga olib kelib ustanovkasini qilib berdik. Kimga shunaqa sifatli darvozalar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Butun O'zbekiston bo'ylab dastavka ustanovkalarimiz bepul sog' bo'lasizlar.